Yigit bor ekan, endi hikoya ham kelib qoldi-da. Otasidan har doim norozi bo'lar ekan. Svetni o'chirdingmi, chiroqni o'chirdingmi, nega svetni yoqib qo'yasan? Nega kech kelasan? Nega uni vaqtida qilib qo'ymading? Nega eshik g'iq-g'iq qiladi, uni yog'lab qo'ymading? Nega kech turasan? Nega o'zingga qarab yurmaysan? Bu yurishing nima? Sochingni tekislab yurmaysanmi? Deb har kuni endi otalarimizni har kunlik tanbehi bor. Bola aytarkan, aralashaveradim endi. Kap-katta yigit bo'lib qolgan bo'lsam, mo'ylovlarim sabz o'rib qolgan bo'lsa, bo'yim cho'zilib qolgan bo'lsa, ha? Bir kuni ish qidirib savol-javobga borish kerak bo'lib qoldi. Ish beruvchilar bir ozgina suhbat qilib, otasiga aytib, ota suhbatga boryapman bugun. Nasib bo'lsa suhbatdan o'tsam ishga kiraman desa otasi. Mayli, suhbatga borasan, boshqa qilasanmi? To'g'ri borib, to'g'ri kelgin. Besar-esar yurmagin. Qo'lingdan kelgan ishni qilgin, qilmagan kelmaganini qilmagin degan ma'noda yana bir qattiq ota bola aytib, shu bugun ham baqiradim ya. Shu bugun menga bir yaxshi gapirsa bo'lardi, duo qilsa bo'lardi, boshqa qilsa bo'lardi deb ichidan ranjib ishga boribdi. Endi ma'lum bir ishxonani ichidan kirib, bir qarasa suv oqayotgan ekan. Bu yerda suv oqayotdi, o'chirib qo'yibdi. Biroz yurib qarasa yana bir nima, uni ham tuzatib qo'yibdi. Bir qarasa bir joyda svet yonib turgan ekan. Uni o'chirib qo'yibdi. Yo'llarga borib, o'rganib qolgan otadan dakka eshitib, dakka eshitib. Keyin boyagi savol-javob bo'ladigan xonaga kirib, suhbat bo'ladigan xonaga kirib, assalomu alaykum, men falonchi falonchiman, suhbatga keldim, siz ishga olindingiz degan. Nega desa, biz shu imtihonda o'sha yerda darvozadan kirgandan boshlab qo'yganmiz. Qanchalik mas'uliyatli, qanchalik tejamkor, boshqa sinov oldik sizni kelganingizcha. Sizdan oldindan bir elliktasi keldi, ammo ular u suvni o'chirmadi, u chiroqni o'chirmadi. To'g'ri g'oddayib kirib keldi. Siz ularni o'chirib keldingiz. Borib bola ishga qabul qilingandan keyin otasini oyoqlariga yiqilib rahmat etgan ekan. Biz bilmaymiz-da otalarimiz bizni qanday qilib tarbiya qilayotgan. Bilsak haddimizdan oshmaymiz.